Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar? Sizlarga bittani quyonchamiz ko'rsatyapman. O'g'ilcham uyiga olib kirdi quyonni. O'ynatgisi keldi, non yeb o'tiribdi. Tomosha qilib o'tiribmiz. O'zi toza quyonda bu. Gonaga olib kiradi, shuni o'ynatamiz. Bu juda odamni nimasini zerikishini ketkazadi. Bu yangi yilga zo'r podarkada. Mana shuni bitta savatcha bo'lsa, uyga ham buni boqsa bo'ladi. Bolalarga yaxshi-da bu. Живой игрушка-da bu. Shuni hozir uyga olib kirib, tomosha qilib o'ynatib o'tiribmiz. Zerikkanda odam bir nimasi ketadi-da. Bugun ana quyonxonamizni uborka qildik. Hamma joylarni erta uborka qilayotgan joylarimni ko'rsatishga nima harakat qildim, charchagan edim, tushira olmadim. Ertaga sizlarga qanday uborka qilganimizni, tozalaganimizni ko'rsataman hamma joylarni. Quyonchalarimizga katak ham kelib qoldi, xudo xohlasa kataklarni joylashtirayotganimni ko'rsataman, xudo xohlasa erta yangi video joylayman. Obuna bo'linglar. Qo'llab-quvvatlab o'tirsalaringiz menga nima bo'ladi-da, qilib o'tirgan ishimni sizlar bilan baham ko'rsam deyman. Sizlar ham shuni o'rganib, shuni manday qiziqishlaringiz bo'lsa, mana noncha yeb o'tiribdi. Tomosha qilinglar. Живой игрушка-da bu, yangi yilga podarka. Бабочка, бабочка, mana ovozimdan taniydi bu бабочка. Бабочка. Ma, ma. Noning, ha. Noning ye. Бабочка. Бабочка ma. Ma, ma, ma. Noning ye. Mana shuni. Uy rosa issiqda, uyni yaxshi ko'radi bu. Ma. Бабочка. Bu chiqib ketaman deydi, nimaga deydi. Mana shuni tomosha qilib o'tiramiz hozir, olib borib qo'yamiz. Qit ettiradi, keyin ketadi uyga. Ma. Бабочка. Бабочка. Ma. Ma. Бабочка, ma, noning ye. Ma. Tushaman deydi, pishakka qaraydi. Pishagimiz bor. Pishak bilan o'ynadi. Bu juda flandir nima deydi? Quloqlari katta flandirda babochkani. Chiroyli bo'ladi quloqlari babochkada. Bu chisti zot yaxshi, zot yaxshi. Juda aqlli quyonlar.